Karoce, fakat urși pe ce-am ieri, uite, ți-ai mă mult de tot, chiar când au evit chichelele. Uite, ea plăce pe atât, eu am evit totul. Anca da mı ramak so gober mi koyden pasten yani onlar ge borsam padarka siz bormi mana nima turda oyim ge o'zim nozi padarka berishi yaxshi ko'raman ancha bo'ldi deb bermay qo'yganimga keyin yo bu oyimni bo'yantirib yo tudim keyin oyim aytadi nima menga padarka bermay qo'yding ham beraman bo'ldi o'zi o'ylab yurdim shuni desam anaqa как раз mana 1-may kelyapti 1-mayga ber dedi 1-mayda hech qanaqa bayram yo'q 9-mayga bersam bo'lmaydi dedim bo'pti bo'laveradi dedilar nima berasan dedilar kapanli beraman nima xotira va qadrlash kuniga sizga nima beraman yana boshqa dedim man o'lsam lekin bitta o'zim ketmayman dedilar de oyim bo'pti dedim qo'shib dedim adam